Qandaysiz, aka, o'zingiz? Yaxshi, rahmat. Bola chaqa? Rahmat, xudoga shukur. Ay. O'zingdan so'rasam. Ay, yuribmiz, aka, bu yoqdan bu yoqqa, bu yoqdan bu yoqqa. Insofingdan so'rasam, insofingdan. Endi, aka, o'zi ham yaxshi bilasiz-ku, sezonda insof bo'lmaydi-ku, aka, ya. Ye. Yaxshi bilasiz-ku. Qarzingni qachon berasan? Ya, qanday qarzim bor, aka? Ya, tavba qildim. Men faqat Xudodan jon qarzim bor, keyin qaynonamdan 40 million qarzim bor. Boshqa hech kimdan qarzim yo'q meni, aka. E, nima? Voh, onangni uyimga. Aka, nima qilyapsiz, aka? Voy, mendan qarzsan-ku, mendan. Qanday qarzim bor? Har doim mana shu ahvol. Uyinggacha olib kelib tashlab ketaman xizmating qilib, yana shu qachon qarzingni ber desam, bermayman deb turib olasan. Qaynonamdan qarzmansan. E, qanaqa qaynona, ye? Tush, yo'qol. Bor, yo'qol, tush. Точно, серьезно? Tush, yo'qol. Jonga tegib ketding sen, bola. Tushgan, borgin. Deb bu odam hech odam bo'lmadi-da bu. Nuqqul xizmatini qildiradi. Qarzni bermaydi. E, battar bu, ana uyingga yetamading a.